Salam dostlar, bugün siz bilen Amerikalik meşhur rapper Lil Pump hakkında gaplaşamız. Demek biz borçladık. Asıl ismi Gazi Garcia bulmuş Amerikalik rapper Lil Pump. Asıl kelip çıkışı Meksikalik soplanadı. Bu 2000 yılının 17 avgust günü de Amerika Koşma Ştatlarının Florida Ştatı da Miami şahırda dünyaya kirgen. U yoshligida buvisi bilan katta bo'lgan, ya'ni buvisinikida katta bo'lgan. Bunga sabab uning ota-onasi ajrashgan bo'lishgan. Lil Pump yoshligidan san'atga qiziqqan, lekin uning xulq-atvori uncha yaxshi bo'lmagan. Darslarda ko'pincha o'rtoqlari bilan talashib, yoqa yirtishgan. Undan tashqari muallimlar bilan ham aloqalari uncha yaxshi bo'lmagan. Ko'pincha muallimlar unga tanbeh bersa, u muallimlarning hattoki onasidan so'kib, darsidan chiqib ketishga majbur bo'lgan. Buning sababi uning uncha yaxshi tarbiya olmaganligi va buvisining qariligi bo'lgan. Lil Pump'ning karyerasi 2015 yilda boshlangan. Gazi'nin haqiqi karyerasinin meyvesi 2017 yıl onun Gucci Gang nomli qo'shig'i bo'lgan. Hozirda bu qo'shiq YouTube tarmog'ida 2 yil davomida 1 milliarddan ko'p promotor, ya'ni ko'rilgan. Lil Pump'ning yaqin o'rtog'i bu Smoke ko'rib bo'ladi. U bilan yosh paytidan birga o'sgan va aloqalari juda yaxshi. Lil Pump'ning ijodiga kelsak, Lil Pump o'zining juda ko'p albom chiqarmagan, lekin mini albomlar va kichik-kichik albomlar chiqarib turadi. Shunday bo'lsa-da, uning muxlislari dunyo bo'yicha yetarli darajada bor. Lil Pump 2019 yilning boshida Garvard Dropout nomli albom chiqardi. Bu albom ichida juda ko'p hit qo'shiqlar bor edi. Lil Pump'ning oxirgi qo'shig'iga kelsak, u 2019 yilning sentyabr oylarida Dominikan Respublikasidan bo'lgan qo'shiqchi, ya'ni El Alfa El Jefe bilan duet Corona Now qo'shig'idan keyin umuman ijod qilmadi. Bu nimadan dalolat? Yaqinda Lil Pump'dan yangi albom kutamiz. U yangi albom haqida ozgina ma'lumot berdi. Bu albomda ko'pincha Smoke Purp bilan fitlar bo'ladi va bu albom juda boshqacha bo'ladi. Bunda buni qayerdan bilishimiz mumkin? Lil Pump o'zining Instagram sahifasidagi barcha rasm, video barchasini o'chirib tashladi va o'zining biosiga Lil Pump 2 loading, ya'ni yuklanyapti deb qo'ygan. Lil Pump o'zining mashhurligidan keyin juda ko'p qo'shiqchilar bilan aloqalarini yaxshiladi. Juda ko'p mashhur qo'shiqchilar bilan ham aloqasi yaxshi. Lil Pump'ning o'ziga yarasha stil, ya'ni uslubi bor. U o'zining o'ziga xos sochi va tishiga kiyiladigan qimmatbaho brilliantlar, o'zgacha kiyinish uslubi. U ko'pincha Gucci yoki Louis Vuitton brendlarini tanlaydi. Men bilgan ma'lumotlar shular edi. Kanal yomini bo'lishni unutmang.